Man Pinterestdagi qiz и bugun o'zimni obunachilarimga o'zimni фирменный pitsa shaklidagi vaflilarimni tarqataman. Qani, ketdik. Assalomu alaykum, menga obuna bo'lganmisizlar? Yo'q. Obuna bo'lganlaringizda фирменный vaflilarimni yutib olardinglar. Assalomu alaykum, menga obuna bo'lganmisizlar? Нет. Assalomu alaykum, menga obuna bo'lganmisiz? Yo'q. Menga obuna bo'lganmisizlar? Anna. Ochib ko'ring. Красиво. Да. Подписка bilan yuriydi. Подписан на меня? К сожалению. Если подпишетесь, я могу подарить вам. Мгм. Спасибо большое. Мои фирменные вафельки. Можете открыть, прокомментировать, если хотите. Очень вкусно. Menga obuna bo'lganmisizlar? Obuna bo'lganmiz, ko'rganmiz Instagram. Obuna bo'lganlaringizda фирменный vaflilarimni yutib olardinglar. Obuna bo'lib qo'yinglar. Да, подписан, ko'rsatavering. Вы приезжие, что ли? Давайте я вам подарю свои фирменные вафли. Вы обязательно подпишитесь на меня. Хорошо, да. Спасибо большое. Попробуйте. Очень вкусно. Нравится? Очень вкусно, да. А тебе? Мягкие. Такие милашки, shunaqa прям mazza. Oxirgi pitsa shaklidagi vaflilarimiz qoldi. Qani, ketdik. Menga obuna bo'lganmisiz? Да, albatta. Вот. Oxirgi vaflim sizga nasib etibdi. O, rahmat. Nima deyish kerak? Obuna bo'linglar sizlar ham. Obunachilarimga o'zimni фирменный vaflilarimni tarqatib bo'ldim. Sizlar ham obuna bo'lib qo'yish esinglardan chiqmasin. Agar bu video 1 million просмотр bo'lsa, o'shanda sizlarga zo'r va foydali yangiligim bor.